arzimas haq evaziga bo'lsa-da muzlagan suvga kirib, bir necha soat ishlagan hamyurtlarimiz chinakamiga jonbozlik ko'rsatishdi va aholining suv bilan bog'liq muammosini bartaraf etishdi. Bular haqiqatda kun qahramonlari desak bejiz emas. Hattoki g'avvoslarimiz xizmat qildi 20 gradusda. Xodimlarimiz qo'lin barmoqlari muzlab qolgan holatlarni guvohi bo'ldik mana. Bir odamni quduqqa tushib ketgani, u yerda o'lib qolgan deb o'ylabdilar. Bizni har kungi qiladigan ishimiz fuqarolarni qutqarish masalan. Mana mana shu paytda hech narsa qila olmaysiz-da, agar o'sha elektrik ham borib o'chirishga jazm qila olmaydi. Nima qilish kerak mana shu paytda? Bo'ldimi shunaqa bo'ldi, charchab ketdim, bo'ldi men bo'shatvorsang bo'shatvor ishlamayman deganlar bo'ldimi? Xalq qandaydan 5 yil o'tirsa biz vijdonimiz tushib chidab ketib qolamiz. O'sha portlash deymiz, oddiy xalq tilida unaqa holatini ham guvohi bo'ldik. Xo'p, anomal issiq keladi bu yil deyshotdi. Shunga qanaqa harakat qilmoqchisizlar? Bilmayman-da, u qanaqa bir inson, hayron qolaman, o'ziga ham aytdi, "Men sen qanaqa bo'lasan?" -25 derece soğuk. Ko'pchiligimizning ko'chaga chiqishga yuragimiz betlamagan rost. Biroq arzimas haq evaziga bo'lsa-da muzlagan suvga kirib, bir necha soat ishlagan hamyurtlarimiz chinakamiga jonbozlik ko'rsatishdi va aholining suv bilan bog'liq muammosini bartaraf etishdi. Ko'plab ko'chalar elektr energiyasidan uzildi. Chorrahalarda esa svetoforlar ishlamagan bir paytda odatda ko'pchilik tomonidan tanqidiy nazar bilan qaraladigan, ammo sovuq haroratda ham ishlash ortidan qahramon nomiga munosib bo'lgan yana bir guruh xodimlar bo'y ko'rsatishdi. Jazirama issiqni, to'xtovsiz yomg'ir va qorlarni pisand qilmagan qahramonlarimiz sariq nimchalarini kiygancha qahraton qishning sovug'ida doimgidan ikki hissa ko'p ishlashdi. Ularning asosiy qismini ayollar va yosh kattalar tashkil qilishi esa aytilishi kerak bo'lgan taqsimning miqdorini yanada oshiradi. Bilamizki, elektr toki namlikni o'tkazuvchan bo'ladi. Shunga qaramay tarmoqdan uzilgan energiyani qayta tiklash, aholiga yetkazish uchun jonini garovga qo'yganlar ham bo'ldi. Assalomu alaykum azizlar, Zo'r TV telekanalida yurakdan gapiramiz ko'rsatuvining navbatdagi soni. Beixtiyor oxirgi haftada bir narsa esimga tushdi. Bilasiz, karantin paytida yurtimizda aynan shifokorlarga, hamshiralarga juda ham talab va e'tibor katta edi. Ular haqiqiy ma'noda qahramon edilar. Bugungi oxirgi haftalarda esa haqiqiy qahramonlar esa studiyamizga tashrif buyurishadi. Bular haqiqatda kun qahramonlar desak bejiz emas, sababi hozir ham mana shu ishxonaga kelayotgan paytim yo'llarda mana shu obodonlashtirish xodimlari hali ham tozalashmoqda, hali ham ishlashmoqda. Bularga kattakon rahmat demoqchimiz. Bugun mana shu opalarimiz assalomu alaykum, xush kelibsizlar, xush kelibsizlar. Sovuqda yozda issiq, qishda sovuq mehnat qilasizlar, ishlaysizlar. Qanchalik yaxshi ko'rasizlar ishingizni? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Alam bor. Ishimizni yaxshi ko'ramiz. Hech nolagan joyimiz yo'q. O'zimiz saliq qilib yashab yuribmiz endi oilamizni boqib. Ishlashimiz kerak-da baribir. Tozalashimiz kerak. Hamma yo hozirgi paytda muzlama bo'lib turibdi. Odamlar sirpanib yiqilmasin deymiz. O'shalarga harakat qilyapmiz. Mana mana shu o'sha qorlarda, sovuq kunlarda, -18-20 daraja sovuqlarda ertalab 5 yarimda ishga kelaman-da. Ishlayotgan bo'lishadi obodonlashtirish xodimlari. Yo'q, o'zi 7 dan ishimiz boshlanadi. Biz o'zi uzoqroqdan kelgan uchun ertaroq harakat qilib chiqamiz endi. Ishimiz endi qamasda. Endi qay darajada e'tibor bo'ldi? Shuni ham ayting, chunki biz ko'rdik, o'sha harbiylarimiz o'sha palatkalar qilib, oshlar qilishdi, issiq choylar, uning ustiga ko'pgina to'yxonalarda tekinga osh berildi. Shu masalalarda sizlarga qay darajada yordam berishdi? Yaxshi, muomalalari yaxshi bo'lishdi. Hammasi yaxshi. Yaxshi. Baraka toping. Nima degan bo'lardingiz?
odamlarga? Endi ko'proq e'tiborli bo'lishni xohlardik. Kimga e'tiborli bo'lishni? Hammagada. Oferin. Umringiz zo'r bo'lsin. Aynan elektr tarmoqlari xodimlari, Milliy gvardiya ichki ishlar bo'limi xodimlari juda ham hamma soha vakillari mehnat qilishdi, kurashdi o'shsa bilan Milliy gvardiya ichki ishlar xodimlari, favqulodda vaziyatlar vazirligi xodimlari o'sha ko'chalarda, mahallalarda yurishdi, o'sha haqiqatda qotib qolgan yaxlarni eritishda, ko'chirishda yordam berishdi va bu yerda bir bizni qahramonimiz o'tirdilar. Men hozir videoni ko'rib qoyil qoldim. Bir odamni quduqqa tushib ketgani, u yerda o'lib qolgan deb o'ylabdilar. De profilaktika inspektori bilan birgalikda borib, o'sha quduqqa tushsa, u odam tirik ekan. Ayniqsa ko'pgina ko'chada qolganlarga yordam berishdi. Qahramonimiz shu yerdalar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Aytib bering, voqea qanday bo'lgan edi? O'zi aslida kechqurun soat 9:30 hududda aylanib, o'sha ochiq qolgan mashinalar bo'yicha o'sha ishlarni olib boramiz. O'sha qaytishimizda kalodes qopqog'i ochiq ekan. Keyin shu yopib qo'yaylik, bu narsa bo'lmasin degan ma'noda borib ichiga qaraganimizda shu odamning oyog'i ko'rindi. Mana so'radik, javob bermadi. Eshitmadilar, keyin shu tushdik, keyin olib chiqib, birinchi o'zim tushdim. Kanalizatsiya tor bo'lgani uchun sal mana bushlat bilan tushib ko'madi. Kiyimimiz yechib turib, o'sha 20 gradusmi, 19 gradus sovuq edi. Tushdik. Tushsa o'sha yiqilganlarda oyoqlari ozgina latigan ekan. Keyin olib chiqib, sherigimni chaqirdim, tushib, shu ko'tarish yorib bilan pastdan shu olib chiqish yorishdilar, bilan chiqib olib chiqib, o'zimizni Shayxon Tohir tuman ichki ishlar faoliyati muvofiqlashtirish bo'limiga olib borib, birinchi tibbiy yordamni ko'rsatdi. Ya'ni biz emas, 103 raqamiga qo'ng'iroq qilib, doktor chaqirdi. Doktor kelib turib, o'sha birinchi tibbiy yordamni ko'rsatdi. Keyin bizning xodimlarimiz tomonidan ularga issiq choylar, issiq ovqatlar berib, o'sha kiyimlari endi xul bo'lgan ekan, kiyimlarini berdi. Chilonzor tumani 8-chi mavzu edi. Yaqin qarindoshi bor ekan ularni. Keyin o'zlari kelgandan keyin so'radi, shu uy yashashga uyingiz bormi yoki o'sha paytlari animal sovuqdi. Muruvvat uylari tashkil qilindi bizning ichki ishlar xodimlari, ichki ishlar rahbariyati tomonidan. Muruvvat uylari ochildi, o'sha muruvvat uyiga joylashtiramiz degan ma'noda so'raganimizda, yo'q, meni qari yaqin qarindoshim bor, shular bilan birga yashayman, faqat o'sha tun o'tib ketishimda o'sha nimadir bo'lgan, endi aytish xohlamadilar, borib o'sha qarindoshiga topshirdik, yaqin qarindoshiga. Bo'lgan holat shu. Endi masalan bu bizni kundalik qiladigan ishimiz, endi ijtimoiy tarmoqlarga joylayvermaymiz bunaqa narsalarni, endi fuqarolarni shaxsi degan narsa bor, kimdir yaqin qarindoshlarini masalan noto'g'ri tushunishi mumkin, noto'g'ri talqin bo'lishi mumkin. Keyin internetlarda ham o'sha ko'p kommentariyalarga ko'rsangiz, negativ insonlar ham ko'p. O'shaning uchun bu narsa ichki ishlar tomonidan ko'p ham qo'yilavermaydi. Aslida bu bizni har kungi qiladigan ishimiz, fuqarolarni qutqarish, masalan qanaqadir janjal bo'ladimi, qanaqadir oilaviy muammosi bo'ladimi, shu qiladigan ishimiz, shu har kungi qiladigan ishimiz. U devanda o'tiradigan tanqidchilar har doim bo'lgan. O'zi hech narsani qotirmaydi, lekin tanqid qilishni qotiradi. O'tirib olib. Bularga bersangiz, bular o'zlarini tanishtirsinlar. Assalomu alaykum hammaga. Ko'chada, jamoat joyida aylanib yurib, ko'zdan kechirayotgan paytimizda shu ko'zimiz tushganida shu yordamga sherigimni chaqirib, o'zim tushib, quduq torligi uchun kichkina bo'lgani uchun shu yordamga sherigimni chaqirib, o'sha bo'yicha necha yildan beri do'stsizlar? Biz 2 yil bo'ldi. Birga ishlayotganimizga 2 yil bo'ldi. 2 yildan beri shu bir-birimizga yordam berib, ofarin chaqirib. Aynan mana shu sovuq havo paytida ichki ishlar xodimlari qoil qolishgan, ham oshpaz bo'lishdi, ham santexnik bo'lishdi. Mana akamiz o'tiribdilar. Aynan ko'p qavatli uyda suv yaxlab qolgan ekan, yo'masam yaxshi xabarlar bor, erkak kishining xabari bo'lishi kerak hamma narsadan dedi-yu. Mana buni uylar yaxlab qopti, shuni to'g'rilasa bo'ladi deb harakat qilgan ekan. O'zingiz tanishtirib voqeani aytib bering endi. Kutilmaganda yurtimizga o'zi sovuq kirib keldi. Hozir Telegram tarmoqlari ancha rivojlangan. Ushbu hammani xabari bor edi bu narsadan. Shu sababli men xizmat olib boradigan Chilonzor tumani Guliston mavzisida joylashgan 60-chi ko'p qavatli uyda fuqarolar xizmatda bo'lgan paytimda menga murojaat etdi. Sovuq tushganligi sababli 72 ta xonadonda issiqlik ta'minoti ishlamayotganligi to'g'risida. Shu murojaat asosida fuqarolarning yoniga bordik, xonadonlarga kirib ko'rdik. Haqiqatan ham endi issiqlik tizimi ishlamayapti.
Fuqarolar bilan gaplashsak, o'zi quvurlarni ochib ko'rsatdi, kesib olinganim, kesib olingan quvurlarni to'lib bo'lgan. Shu sababli o'zimizda tuman rahbariyatiga, keyin qolaversa ichki ishlar bosh boshqarmasi rahbariyatiga chiqib, holatdan xabardor qilib, yordamga solarkanda yordam berishga uchun hamma chaqirdik. Xizmatdan hamma soha vakillari keldi, shirkat kommunal xizmatlardan keldi, hamma xizmat keldi. Shu fuqarolarning murojaatlari to'liq o'rganib chiqildidagin 3 kun ichida 72 ta xonadonning hamma turbalari issiqlik energiyasi turbalari plasmassa turbalarga almashtirilib, issiqlik energiyasi yaxshi ishlashda amaliy yordam ko'rsatdik. Demak, eski bo'lgancha yaxlab qolgan. Eski bo'lgan ham almashtirilmagan vaqtida, shu sababli shirkat bu narsalarni shirkat o'z vaqtida amalga oshirmaganligi sababli ularning ham harakatlariga huquqiy baho berib, kerakli tartibda hujjatlar rasmiylashtirib, undan so'ng kabellarni almashtirdik. Hozir svet ham bor, xudo xolisa, issiqlik energiyasi ham yaxshi, yomon emas. Rahmat, rahmat. Aynan chiroq haqida, elektr energiyasi haqida gap ketganda, haqiqatan sizlarga qoyil qolish kerak. Hech qanaqa sizlar gap-so'z bo'lishi mumkin emas. 24 soat ishlashdi. Rahmat kattakon. Aytmoqchimanki, ko'p qavatli uylarda necha yilda o'zi almashtirish kerak simlarini? U kim almashtirish kerak? Fuqaroni o'zimi, shirkatmi yoki elektr tarmoqlarimi? Assalomu alaykum. Biz korxonamiz ko'p qavatli uylarni elektr shitigacha bo'lgan masofani almashtiramiz. Elektr shitdan ichki qismlarini JEK xodimlari almashtirishi kerak. Shirkat. Fuqaroni o'zimi, shirkat almashtirishi kerak. O'sha podyezddagi ichkari uy kiradigan simlarni. To'ppa-to'g'ri. Ha, bo'ldi. Mana javob oldim. Endi ish faoliyatingizlar qanaqa bo'ldi? 24 soat uxlab ishladinglar. Bizga ham oson bo'lmadi. Anomal sovuqda tunni kun ishladik. Kuchlanish ko'payib ketganligi sababli nuklanish. Elektr qismlarida uzilishlar ko'p bo'ldi. Mana shu kungacha kechagi kunda ishlab uzilishlarni bugun mana ertalab dispetcherdan so'raganimda o'sha uzilishlar tugadi. 711 ta murojaat tushgan ekan, hammasini bartaraf etib, nosozliklarni tugatdik. Bizda lavhamiz bor aizlar, mana shu lavhaga e'tibor qarataylik. Aynan mana shu anomal sovuq paytida katta-katta o'sha elektr shitlari ham yonib ketdi, simlar yonib ketdi, hammamiz ko'zimiz bilan guvoh bo'ldik va ekranga monitorga e'tibor qarataylar, kichik lavhamiz bor. Mana mana shunaqa paytda hech narsa qila olmaysiz-da, agar o'sha elektrik ham borib o'chirishga jazm qila olmaydi. Nima qilish kerak mana shunaqa paytda? Mana shu paytda birinchi navbatda iloji boricha past stansiyadan o'chirishga to'g'ri keladi. Dispetcherimiz o'chiradi fidro orqali. Mana shu 24 soat ishladinglar-da. Bo'ldimi shunaqa bo'ldi, charchab ketdim, bo'ldi, men bo'shatvorsang bo'shatvor, ishlamayman deganlar bo'ldi. Masalan, bizda bo'lmadi bu narsa. Kechagi kunda ishlashdi hammasi. Xalq qandaydan 5 yil o'tirsa biz vijdonimiz ishlab-chidab ketib qolamiz. Ijtimoiy tarmoqdan yozsa, elektrosetga borsam, o'zingizdan svet yo'q ekan, o'tirishgan ekan deb yozishdi-da ko'pchilik. Aytmoqchimanki, sizlar aynan o'sha Yashnobod tumanidagi xonadonlarga bordinglar, o'sha aytganday shitlar yongan, o'shani to'g'riladinglar. Simlar hamma ketadigan xarajat o'zingizlarning yoningizdan bo'ladi, to'g'rimi? Ishxona korxona tomonidan. Korxona tomonidan bo'ladi. Mana qarang, simlar ko'tara olmayapti deyildi, yonib ketyapti-da. Qanaqa nechta 3 ta fazali sim bo'lish kerakmi? Fazali sim bo'lish kerak, lekin gaz yonganicha. Gaz bosimi pasayib ketgani sababli ko'pchilik elektr energiyaga o'tdi. Shuni hisobiga yuklama ko'paydi va zo'riqish bo'ldi. Zo'riqish natijasida simlar uzildi. Transformatorlar yondi kerak bo'lsa. Yuklamalar ko'paygandan keyin biz ham transformatorlarni kattaroqlarga almashtirdik. Masalan 400 kilovatlik bo'lsa 630 taligiga almashtirdik. Iloji boricha qo'limizdan kelgancha yuklamalarni oldini oldik, uzilishlarni tugatdik. Endi haligi jangdan kelgan dushmanni zaif joylarni bilib oladi-da. Amir Timur paytidan bor edi, bir jang qolib, dushman zaif tomonlarini bilib olib, keyin o'sha zaif tomoniga qarab hujum qiladi-da. Mana sizlar ham bitta dushmanni zaif tomonlarini bilib oldinglar-da. Xudo xolisa bu yilgi qishga tayyorlanasizlarmi? Xudo xolisa. Inshaalloh. Xudo xolisa biz faqat yaxshi niyat qilamiz, chunki aytilgandek anomal issiq, anomal sovuq deymiz. Buning uchun ko'p soha vakillari albatta bir yoqidan bosh chiqarib harakat qilishadi. Ayniqsa favqulodda vaziyatlar vazirligi xodimlari, ishchilari bu borada ham aynan mana shu sovuq kunlarda juda ham
judayam ko'p haqiqatda zo'r mehnat qilishdi, qoyil qolishim kerak. Bizda kichkina lavhamiz bor, shu lavhani tomosha qilamiz va aynan mana shu vazirlikda tashkil bergan mehmonimiz bilan gaplashamiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Bu yerda men ko'rishim bo'yicha har bitta xodimga hudud bo'lib berildimi yoki hamma baravariga harakat qildimi hududi bo'yichami? Avvalambor assalomu alaykum. Birgina agar Toshkent shahar favqulodda vaziyatlar boshqarmasini, Toshkent shahridagi 12 ta tuman uchun xizmat qiladigan boshqarmani agar faoliyatidan boshlaydigan bo'lsam, bir kunda 1200-1300 ta murojaat kelib tushadi fuqarolar tarafidan 10-50 va 101 qisqa raqamlariga. Mana shu sovuq kunlarda aynan mana shunday murojaatlar soni 3000 ga chiqib ketdi. Va bo'layotgan murojaatlarning qariyb 70-80% mana shu sovuqda turli yuzaga kelgan vaziyatlar, elektr energiyasini o'chib qolish natijasida liftda qolib ketishlar, chiroqlarni o'chib qolishi, uyda batareyalarni yonib yorilib ketishi. Guvohi bo'ldik bir kunda 15-20 talab TP deymiz, transformatorlarni yonib ketishi, aholilarni xonadonlarida o'sha issiqlikka bo'lgan talabni ortishi natijasida hamma fuqaromiz ham yong'in xavfsizlik qoidalariga amal qilavermaydi. O'sha nosoz elektr isitish tizimlaridan, qo'lbola elektr isitish tizimlaridan foydalanish natijasida yong'inlar xonadonlardagi is gazi bilan bog'liq bo'layotgan vaziyatlar. Shu o'rinda havo gaz aralashmasini chaqnash, ya'ni o'sha portlash deymiz oddiy xalq tilida, unaqa holatini ham guvohi bo'ldik. Tizim faoliyatini muvofiqlashtirish maqsadida o'sha O'zgidromet sentrida anomal sovuqni kirib kelishi degan bir xabarni bir 15 kun oldin olganimizdan keyin ishchi guruh tashkillashtirildiki, shtab tashkillashtirildi. U yerda barcha tizim xodimlarini biriktirgan holatda ularni barcha texnikalarini bir ko'zdan kechirib chiqdik. Nima qilamiz, qanday holatda? Va bu bo'yicha rejalashtirilgan ishlar amalga oshirildi, lekin barcha jalb qilingan bo'lsa ham shunday kunlar bo'ldiki, biz texnikani xodimlarni ulgura olmadik yetkazishga. Chunki bir vaqtni o'zida 10 ta joyda favqulodda vaziyat yoki holat bo'lib turibdi. Shunday holatlar bo'ldiki, o'sha tunda 20 gradus sovuq bo'lib turgan vaqtda bizani texnikalarimizda o'sha rukava deymiz, suv sepadigan yong'inlarni muzlab qolgan holatlarni guvoh bo'ldi. Shahontovur tumanida endi 20 gradus sovuq, imkonimiz yo'q. Bordi texnika, albatta u yerda yong'in qutqaruv jangovar texnikalari har yarim soatda, bir soatda motori issiq, qizigan xodimlarimiz jangovar shay, ular qorni to'q, usti but, hammasi joyida. Lekin zaxiradagi suvni harakatlanish vaqtida o'shanaqa bir og'ir holatlar, o'sha xodimlarimizning qo'lin barmoqlari muzlab qolgan holatlarni guvohi bo'ldik mana. Toshkent viloyati bilan Farg'ona vodiysini ulaydigan pirvalimizdagi holatlar 25-30 gradus sovuqlikda xodimlarimizni 24 soat ishlayotganlik, kunduz kuni 20 gradus sovuq, tinimsiz qor bo'roni, tinimsiz u yerdagi avtomashinalarni aytaylikki, goh to'xtatib o'sha qor ko'chkisini yuziga kelishini oldini olish bo'yicha, goh ularni harakatini ta'minlash, harakatini ta'minlagan vaqtda o'tayotgan 1000 ta texnikani kamida 500 tasiga yordam kerak. Joydan harakatlan, ularni aytaylikki, o'sha pirvaldan o'tkazib qo'yguncha harakatlar, u yerga tashlangan kuch, undan tashqari bizni cho'l zonalarida xizmat qilayotgan xodimlarimiz, hattoki g'avvoslarimiz xizmat qildi 20 gradusda. G'avvoslar ham o'z faoliyatini yuritdi. Nima bo'ldi? O'sha ayrim texnikalarni suv havzalariga tushib ketishi, ayrim texnikalarni aytaylikki, anhorlarga, kanallarga tushib ketgan vaqtda g'avvoslarimiz suv ostida ishlashga to'g'ri keldi. Manaqa bunday bir vaziyatlar aytaylikki, bir qator bizning tizim vakillarimiz, bu Ichki ishlar vazirligi bo'lsin, Milliy gvardiya bo'lsin, bu Mudofa vazirligi bo'lsin, boshqa tizimlar bo'lsin, barchamiz uchun bu haqiqatdan aytaylikki, bir sinovli. Hop, anomal issiq keladi bu yil deyshotdi. Shunga qanaqa harakat qilmoqchisiz sizlar? O'zgidromet sentr rasman anomal issiq to'g'risida biz hali ma'lumotni olmadik. Endi to'g'ri internet tarmoqlarida anomal issiq bo'lar ekan degan nimalar bor. Endi bugun bizda mana shu anomal agar issiq bo'lishi
dan tashqari yoz oylarida asosan mana shu aholimizni demak taqiqlangan suv havzalarida cho'milish bilan bog'liq bo'ladigan insonlarni aytaylikki oldidan chiqqan suv havzasiga o'zini tashlab ketadigan holatda cho'milishni istaydi. Bu nimani sodir bo'lishiga aytaylikki olib kelishi mumkin. Bu juda ham ko'p aholimiz o'rtasida cho'kish bilan bog'liq bo'ladigan favqulodda vaziyatlarni olib kelishi va aytaylikki mana shu ko'plab viloyatlarimizda misol uchun qurg'oqchilik bilan bog'liq bo'lgan. Mana bularni ham oldini olishga qaratilgan rejali chora-tadbirlar ishlab chiqiladi va favqulodda vaziyatlar vazirligi qator vazirliklar bilan hamkorlikda, qator bu yerda nafaqat harbiy xizmat, nafaqat ichki ishlar, bu yerda qishloq xo'jaligi sohasi vakillari bilan ham, bu yerda aytaylikki mana shu biologiya, boshqa yo'nalishlar bilan ham hamkorlik favqulodda vaziyatlar vazirligi hattoki mana shu O'zbekiston Respublikasiga Qozog'iston Respublikasidan uchib o'tadigan massaviy uchib o'tadigan chigirtkalar juda katta favqulodda vaziyatlarni keltirib chiqazadi. Mana shularni ham oldini olish bo'yicha Favqulodda vaziyatlar vazirligi faoliyat yuritadi va oldindan demak o'sha kimyoviy birikmalar deymizmi ularni o'sha uchib o'tish vaqtida yoki aytaylikki texnik biologik qarshi kurash usullari bor. Agar men bu haqda gapiradigan bo'lsam ko'p vaqt oladi. Mana shularga ham oldini olish bo'yicha tizim yaratilgan va mana shu tizim bo'yicha ishlaymiz. Biz bahordan demak yoz oyida yuzaga kelishi mumkin bo'lgan issiq havoda sodir bo'ladigan favqulodda vaziyatlarni oldini olishga qaratilgan chora-tadbirlarni ishlaymiz va mana shu bo'yicha rejali faoliyatimizni yuritamiz. Biz bugungi ko'rsatuvimizga aynan yo'l harakati xavfsizligi bosh boshqarmasidan ham vakillar taklif qilgan edik. Ular uzun so'rashdi, kelishmadi, sabab ular hozir ham mehnatda, hozir ham xizmatda. Men beixtiyor yodimga keldi. Samolyotda tug'ilgan fuqaro, bitta bola samolyotda tug'ilsa, bir umr samolyotda tekinga uchadi. Bu dunyoda bor. Dunyoda bor narsa. Kuni kecha yo'l harakati xavfsizligi bosh boshqarmasi xodimlari, endi GAI deymiz, o'zlarining avtomobillarida bir ayol ko'zlari yoribdi, yordam berishdi. Menimcha bu odam endi o'sha qizmi, o'g'ilmi bilmadim, hozir lavhada bilsa kerak. Menimcha yo'l harakati xavfsizligi xodimlari umuman bunga tegishmasa kerak, faqat o'pkasini qo'l to'lamasa bo'ldi. Shu lavha bor, tomosha qilaylik. 12 Farg'ona xalqa yo'li avtomobil yo'lining 0-kilometrdan 75-kilometrlari oralig'iga xizmatga jalb etilgan Namangan viloyati ichki ishlar boshqarmasi jamoat xavfsizligi xizmati, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi yo'l patrul xizmati 5-safarbarlik guruhi xodimlari har galgidek tungi xizmatni olib borayotgan vaqtlarda yo'l chetida to'xtab turgan Cobalt rusumli avtomashina ichidan ayol kishi tushib, kelinini tug'ruqxonaga olib borishda ko'mak so'raydi. Yordamga shoshilgan inspektorlar ularni xizmat avtomashinasiga joylashtirib olib ketayotgan vaqtda homilador ayolning holati yomonlashadi. Shundan so'ng ular inspektorlardan tez tibbiy yordamga qo'ng'iroq qilishni so'rashadi. Popga ha, mana bu chiqib Popga petaga qarab chiqib kelsam, biz gayimiz. Patrulimizga sog'olganmiz, bitta ayol ko'payishyapti. Bola tug'ilishi yaqinlashayotganini sezgan xodimlar tez yordamni ham kutmay harakatni davom ettirishadi. Dunyoni ko'rishga shoshilgan chaqaloq tibbiyot bo'limiga yetib kelib ulgurmay yo'l patrul xizmati avtomashinasida tug'ildi. Tug'ruqxona shifokorlari tomonidan zudlik bilan ko'rsatilgan tibbiy yordam natijasida ona va bolaning salomatligiga hech qanday ziyon yetmadi. Mana qahramonlar. Aynan mana shu anomal sovuq paytida ichki ishlar xodimi, milliy gvardiya xodimlari hozir aytilgandek ko'pgina insonlarga yordam berishdi. Yolg'iz turadigan insonlarni uylariga borib narsalar yetkazib berishdi. Qolaversa mana aytganlardek o'sha ko'chada qolib ketgan yolg'izlarni o'sha mehribonlik uylariga, saxovat uylariga olib borishdi. Mana shular haqida ham ma'lumot beringlar, Shamizaxon. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Hozirgi holatda ko'rib o'tadigan bo'lsak, aynan Toshkent shahrini o'zini hukumatimiz tomonidan Milliy gvardiyaga 5 ta tumani bo'lib berilgan edi. Mana shu holatlarda ko'rib o'tadigan bo'lsak, bir kunni o'zida 1300dan ortiq murojaat kelib chiqqan. Bu natijasi 4000dan ortiq xonadonlarda elektr ta'minoti bo'lmay qolgan. Shuning uchun bu holatlarda bizani qo'riqlash boshqarmamizga tegishli qo'riqlash servis duk korxonasi bu aynan o'sha Tosh shahar nur korxonasiga o'zini xodimlarini safarbar etdi. Ya'ni ular bilan birgalikda aynan shu ko'proq ko'p qavatli uylarda bu narsa ko'proq sodir bo'ldiki, bu holatlarda shu bir kunni o'zida 15 ta ko'p qavatli uylarga elektr energiyasi bu ta'minoti amalga oshirildi. Bu bilan bir qatorda men yana bir narsa aytamanki, bundan tashqari viloyatlarda ham bu narsalar Milliy gvardiyani o'zini har bir hududiga bo'lib berilgan. Bu ko'rib o'tadigan bo'lsak, har bir hududda o'zimizning rahbariyatlarimiz bu yerda rahbarligi asosida bu ishlar bekamu kus
zudlik bilan amalga oshirilib turildi. O'sha uzoq-uzoq qishloqlarda yoki bo'lmasam markazdan uzoq bo'lgan mahallalarga o'sha palatkalarni qurib, o'sha yerda oziq-ovqat mahsulotlar bilan bir qatorda oshlar tashkil etildi o'sha palatkalarda. Chunki oshlarni bergandan keyin shunaqangi insonlar bo'ldiki, mana hozir yuqorida ko'rib o'tdikki, o'sha ko'chada xizmat qilayotgan xodimlarga ham biror bir o'sha issiq taom va issiq choy ularga berish natijasida ularni ham o'sha ishiga bo'lgan jonbozlik bunda ko'paydi va aholimizdagi bo'lgan minnatdorchilik, ya'ni shukronalik his tuyg'ulari ham bu yerda ko'paydi. Men bu yerda aytmoqchi bo'lganim, mana bizani yigitlarimiz ham shu yerda qatnashib, ham o'zini ko'magini, ham oramizda avvalgi yilda prezidentimizning ilhom mukofotiga sazovor bo'lgan yigitimiz Muhammadxon Shuhratxon ham o'sha yerga borib sovuq demay, o'zini qo'shiqlari bilan xalqimizga o'sha yerda yaxshiroq kayfiyat ko'rsatdi. Kayfiyat, chunki insonlarda juda ham ko'p tushkunlik kayfiyat bo'lib qolgan edi. O'sha paytdagi bo'layotganda, o'sha suv, gaz, svet bo'lmagan paytlardagi holatlardan ham bir faqatgina ularga moddiy yordam emas, ma'naviy yordam ham kerak ekanligini biz bildik. Mana agar ruxsat bersangiz, ularga ham bir so'z. Ularga so'z berishdan oldin lavhamiz bor, lavhani tomosha qilamiz va Milliy gvardiyaning xodimlariga ham so'z beramiz yigitlarga. Marhamat. Xo'sh yigitlar, xush kelibsizlar. Avvalambor assalomu alaykum. Joriy yilda yurtimizga kirib kelgan anomal sovuq tufayli juda ham ko'plab tashkilotlarimiz o'zlarini asl bo'ybaslarini ko'rsatsam bo'lag'i bo'lmaydi. Lekin birinchi o'rinda men xalqimizga rahmat aytaman, chunki mana shunaqangi og'ir vaqtda hamma narsani tashkilotlarga emas, birgalikda mana shu og'ir kunlardan o'tdik. Shuning uchun birinchi o'rinda xalqimizga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Hammasi birlikda, birlik bor joyda rivojlanish, ertangi yurtimizda xalqimiz taraqqiyoti bo'ladi. Shuning uchun men birinchi o'rinda xalqimizga, keyin barcha tashkilotlarga, Milliy gvardiya qo'mondonligi hamda jamoat xavfsizligi universiteti nomidan chin qalbimdan minnatdorchilik bildiraman. Rahmat. Haqiqatda aytganingizdek, o'sha paytda hamma bir tan bir jon bo'lib harakat qildi. Aynan bejizga aytilgan yo'q, turli taomlar, oshlar ulashildidek, bizni mana shunaqa saxiy oshpazlarimiz bor. Bugun studiyamizda mehmon, biz hozir lavhani tomosha qilaylik, keyin ularga yuzlanamiz. Marhamat. That the fire's gonna burn, would you walk in? Would you let me do it first? Do it all in the name of love. Would you let me lead you even when you're blind? In the darkness, in the middle of the night, in the silence, when there's no one by your side. Love in the name of. Ofarin. O'zingizni tanishtiring, sizlar uch kishi edinglar, bugun ko'pchilik ishda ekan, siz o'zingiz kelibsiz. Assalomu alaykum. Biz bosh oshpazlarimiz. Abuzar ismlar bu taxalluslari, asl ismlar Ilhom va Said Akrom. Mening ismim Sayyid Xo'jakbar. Birga uchalamiz shef-povar bo'lib ishlaymiz shu yerda. Endi bizani bu g'oyamizni u yo'lda mashinada ketayotganimizda shu xodimlarni ko'rdik, ishlashayotganini, ko'cha xodim aniq maxsus tarasdagilar, mana shu ayollar, erkaklarni. Shu keyin o'sha Ilhom Abuzar bir taklif qildilarki, kelinglar shularni bir xursand qilaylik, borib bir anaq ko'raylik, kayfiyatlarni ko'tarib deyishdi-da, shu qilib kichkinagina video qilib shuni anaq qilib taqdim qiluvdik. Inshaalloh yaxshi bo'ladi deb. Bu ko'pchilik aytishi mumkin, maqtanmoq yo'q, bu maqtanish emas. Qilayotgan savob ishni mana domlamiz ham hali aytadilar, bildirib qo'yish kerak deyishadi. Bildirib qo'yish kerak.
Ve bu maktanışki kırmaydı. Şahsan olsun, mahallemizdeki dokan kıramandı, her cümle tekinge buhanke nam berişerdi. De, kırıp sorayım ben, kaysı cümleyin boş, bana bir gün hamasını satı alıp, bera kalıysak, ya hala berisiyle nabat kemiydi, de. Aytmoqchi manki, yaxshilik sop ish qilish kerak. Bundan faqatgina qoil qolish kerak va rahmat deyish kerak bu yigitlarga. Bu bir martalik aksiyami yoki yana davom ettirasizlarmi? Bizning maqsadimiz, biz davom ettiramiz. Bu hali yana yengilliklarimiz bor. Xudo xolisa butun mana shu O'zbekistonga shu narsani ko'rsatmoqchimiz. Yaxshilik, yaxshilik va olg'a qadam i niyatga bog'liq hamma narsa. Yaxshi niyat bilan yurish. Afarin. Afarin. Bu narsa hakikaten ijtimoiy tarmoqqa chiqqandan keyin aytganiz challenge'ga aylanib ketdi. Ko'pchilik o'sha nimalardir tayyorlab, tarqatish boshlash bu juda ham yaxshi narsa. Menimcha bu kibrga, manmanlikka riyoga kirmasa kerak. Formalilarga meni savolim bor edi. Sizlar mana shu hozir xolisona yaxshilik qilyapsiz, lekin mana shu yaxshilik forma kiyguningizga qadar ham bo'lganmi xohishi yoki forma kiyganingizdan keyin shu xohish sizda baland bo'ldimi? Avvalambor assalomu alaykum. Hozir to'g'ri savol berdingiz. Boya Muzaffar akam ham aytib o'tdi. Masalan, mahallamda 3880 nafar fuqaro istiqomat qiladi. 37 ta ko'p qavatli uyimdan iborat. Shulardan 5 nafari yakkayu yolg'iz yashovchi fuqarolar. 90 yoshar, 80 yoshar hammasi. Ularni bizda Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi boshlig'i General Mayor Tashpulatov Aziz Anvarovich yangi yil bayramiga ishchi guruh tashkil qilib, uyiga kutilmagan holatda hech kimga aytmasdan podarkalar bilan ishchi guruh kirib keldi. Ular shunaqa xursand bo'lib, ta'riflab bera olmaymanda ularni gapini sizlarga. Keyin boya Muzaffar akam aytib o'tdi, anomal sovuqda uyi joyi yo'q. Aniq statistika bormi mehr saxovat uyiga joylashtirgan haqida dedi. Tumanim misolida statistika haqida axborot bera olaman. Mirobod tumanida 23 nafar Toshkent shahrida umuman uy joyi yo'q, qarindosh urug'i yo'q. Biz suhbatlashganimizda fuqarolardan kelib tushgan murojaat yuzasidan joyiga borganimizda voqea joyiga endi ko'chada yotib qolgan, uxlab qolgan, ular bilan suhbatlashganimizda hech kimi yo'q. Toshkent shahrida yashash xonadoni yo'q, 23 nafar fuqaroni mehr saxovat uyiga joylashtirganmiz. Forma kiymasdan turib ham, masalan, o'zimiz qishloqda, ko'cha-kuyda yaxshilik qilganmiz. Bu dunyoda hammadan yaxshilik qoladi. Rahmat. Savollariga endi shu men gapirgim keldi-da. Haliga forma kiygandan oldin ham qilgansizmi yaxshilik? Endi bu inson birinchidan tabiatiga bog'liqda, oilaviy muhit, oiladagi bolani tarbiyalanib kelishiga bog'liq. Men o'ylaymanki, inson o'zini tabiatidan kelib chiqib, bola o'zini tabiatidan ko'rgan tarbiyasidan kelib chiqib, o'zi xohlaydimi, xohlamaydimi o'sha kasbiga chiqib boradi-da. Kimdir pedagog bo'lib ketadi, tabiatidan kimdir medik bo'ladi, kimdir harbiy xizmatchi, kimdir chegara chiqib ketadi. Kimdir qutqaruvchi bo'ladi. Bu demoqchimanki, inson hozir qilayotgan yaxshiligi uni bolaligida ham tabiatida bo'lgan. U yaxshilik qilmagan bo'lishi mumkin. U bola bo'lgan bo'lishi mumkin, o'qigan bo'lishi mumkin, ilm olgan bo'lishi mumkin. Lekin uni asli yuragida yaxshilikka harakat bo'lgan va u narsani keyinchalik albatta bu narsani amalga oshiradi. Men qutqaruvchilarni bilaman-da. 15-20 yildan beri biladigan qutqaruvchilar bor-da. Umri uzoq bo'lsin. Shuni olamdan o'tsa, shuni Xudoyim taolo birdan ko'zini jannatga toshtirsa kerak shularni deyman. Shunchalik insonlarni bilmaymanda, u qanaqa bir inson, hayron qolaman, o'ziga ham aytaman, "Sen qanaqa bo'lasan?" Mana shu 24 soat insonlarni qutqarib, agar bo'lsa kerak bir minglar odamlardan rahmat eshitgan yoki aytaylikki, uyiga borib, ota-onasiga borib rahmat aytib keladigan odamlar bor-da. Bir umr o'shani telefon qilib, rahmat aytib, duosida 5 vaqt namozida duo qiladigan odamlar bor. U aniq o'limdan saqlab qolgan farzandlarni yoki aniq o'sha aytaylikki suvni tagida cho'kib ketdi, bo'ldi, o'ldi bolam deganda uni yiqigan yoki aniq yong'inda ichidan uni sog'omon olib chiqib ketgan, hech kim kirmay turgan vaqtda yaxshilik ularni asli tabiatida bor. Davraga qarasam, shu mendan keksaroq odam yo'q o'xshaydi. Chunki bizda yoshlik vaqtimizda 53-54 yil qish shunaqangi qahridon qish bo'lganki, birorta daraxt bo'lgan emas.
ha meyvalik, ha başka. Hammasini soğurib ketgan. Ana o'sha vaqtda ham bizning millatimiz sabr tufayli, chidami turib tufayli hech qanaqa talofatsiz bir-biroviga yordam qo'lini cho'zgan holatda o'sha vaziyatlardan chiqib ketishgan. Undan keyin 68-chi vaqtda ko'p bo'lgan bunaqa holatlar. Lekin men hozir shu davrda o'tirib ota sifatida mana shu yerdagi o'tirgan qora ko'zlarga bu Muzaffarbek dengizdan tomchisi o'tirishdi bu. Men hamma mana shu yerdagi o'tirganlarga chin qalbimdan O'zbekiston aholi nomidan men katta rahmat aytaman. Martabalar bundan ham baland bo'lsin. Xalq uchun xizmatda hech qachon charchamaydi. Rahmat. Avlo sog' bo'ling. Kecha mana palatkalarda osh tarqatdik, boshqa qildik, muzlarni ezdik, yordik, boshqa qildik, hamma narsani qildi. Boshimizda rahbarimiz general-mayor Ravshan Haydarovich Haydarov. Tengiga bitta gap yozdirardi. Xalqimiz ko'rsin, bilsin deb emas, ular rozi bo'lsin deb o'z burchimizni ado etamiz. Hamma yaxshiliklarimiz tengiga shu so'z yozilgan. Birontasi unaqasi chiqmaydi. Mumkin emas, qo'ymaydilar. Ko'rsin, bilsin deb qimalaring. Rozi bo'lsin deb yozinglar tegiga deb o'shandan keyin roligimizni berishga ruxsat beradilar. Bo'lmasa yo'q. U reklama qilib qo'ymanglar bolam deydilar. Shuning uchun biz xalqimizni xizmatida nafaqat forma kiyganimiz uchun, biz jonimiz kuygani uchun, vatanimiz uchun xizmat qilamiz. Hammaga murojaat qilmoqchiman. Bizda eng katta boyligimiz sog'ligimiz va tinchligimiz. Shuni she'rda agar ruxsat bersangiz namoyon qilmoqchiman. Toki yashar ekan dunyoda inson unga hamroh irur goh shodlik goh g'am ertang ne bo'lishin bilmasman ammo tinch o'tgan har kuning albatta bayram demagil chopqirdir omadim manim hech qachon bilolmas loylarga shanim ustingdan yozmasdan bir noma g'anim tinch o'tgan har kuning albatta bayram rahmat rahmat Shu o'rinda bir og'iz yana fikrim bor edi. Men o'zim turmush o'rtog'im 25 yildan buyon ichki ishlar tizimida ishlab, polkovnik darajasiga yetganlar 4 ta farzandimiz bor. Aksariyat farzandlarim uxlaganda uyga kelib, uxlaganda ishga ketadilar. Mana harbiylikda, mana armiyaga borgan odam 1 yil yo 2 yil harbiy xizmatda bo'lishligi mumkin, lekin bu formali insonlar butun umrlik soldatdi. Shuning uchun bularga alohida minnatdorchiligimni bildiraman va siz bilan bizda erkin vaqt ko'proq bo'ladi, lekin bular butun umr shu chizib qo'yilgan grafik asosida yashashadi. Shuning uchun men boshqalarni ham bularga alohida bir hurmat, ehtiromga chorlab qolaman. Rahmat sizlarga. Gapingizga qo'shimcha qilsam, ko'pchilik fuqarolarimiz formadagi deb murojaat qilishadi, lekin hamma formani ichida ham oddiy xalqimizni vakillari bo'ladi. Xalqimizda oddiy insonlar. Shuning uchun xalqimiz bilan mana shu formaga keyin jamiyat tashkilotlari bir bo'lib yashasak, kelajakda o'ylaymanki, bunaqa sovg'ularni 5-10tasiga chiqamiz. Ey, Muzaffar aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Hurmatli ko'rsatuv ishtirokchilari, mana hozir har bir sohani vakillaridan o'sha sohani yo'nalishi bo'yicha biz anomal sovg'ada qo'shilgan hissalarni eshityapmiz. Albatta har bir sohani ortida mana bobomiz aytganlar juda katta kuch, juda katta g'ayrat turibdi. Avvalambor bizlar butun xalqimiz, butun mamlakatimiz mana shu yurtboshimizni bir mana shunday bir katta tashabbuslarini juda ham katta bir mamnuniyat bilan qabul qilsa bo'ladi. Chunki xabarlaringiz bor, aynan mana shu anomal sovuqda davlatimiz rahbari Singapurda davlat tashrifini 3 kunga rejalashtirgandilar. Biroq aynan xalqni tashvishi, xalqni dardi, aynan mamlakatimizda aholisiga kelgan ushbu juda ham katta bu tabiatni bir og'ir bir kuni hisoblanadi. Mana shuni o'ylab, demak, tashrifni bir kunga qisqartirdilar. Bir kunga borib kelib, demak, davlatni mana shunday bir xalqimizni muammolardan chiqarish bilan bog'liq bo'lgan katta bir siyosatni yetakchisi bo'lib boshlatdilar. Shu bilan bir qatorda mana Toshkent shahrida bu vaziyatda keskin mana shu jamoat transportlariga ehtiyoj oshib ketdi. Bu yo'nalishda ko'plab bu yo'nalishda ham juda ham katta muammolar aniqlandi, chunki avtobuslar vaqtiga bormasligi o'sha ostanovkalarda, bekatlarda aholini ko'p bir kutishga
sababchi bo'lib qolish holatlari bo'lib qoldi. Mana shunday vaziyatda davlatimiz sizga byudjetidan alohida mablag' ajratib, mana shu jamoat transportlari ko'plab miqdorda mana shu Toshkent shahriga ajratilganligi. Endi barcha yo'nalishdagi ishlarimiz samarasi nimaki? Har bir fuqaroda avvalambor davlatga daxldorlik hissi bo'lish kerak. Aynan bu Milliy gvardiya xodimi, ichki ishlar xodimi, favqulodda vaziyatlar xodimi, demlik bu davlat xizmatlari bilan bir qatorda meni rahmatli dadam shifokor bo'lganlar, 38 yil umrlarini shifo mana shu sohaga bag'ishlaganlar. Men akam ham neyroxirurg. Mana hozir mana shunday anomal sovuqda qo'ng'iroq qilganimda akam ham Urgut tuman markaziy shifoxonasida kasallar bilan birga. Endi mana bu o'sha joyda ham ta'minot elektr energiyasi bilan bog'liq muammolar bo'ldi. Kasallarga o'sha o'zini dardini o'ylagan yo'q shifokorlarimiz. Ana shu yerda ham boyagi o'zini davolashda bo'lgan insonni hayotini, salomatligini o'ylab tunu kun xizmat qilyapti. Avvalambor mana shunday sizlarni ko'rsatuvlaringizga ming rahmat. Chunki mana shunday bir tashabbuslarni ko'rsatish qolganlarga ibratda bu. Bu maqtanish emas, bu ibrat. Bugungi kunning qahramoni har bir fuqaromiz. Chunki birdamlik mana yuqorida aytildi, birdamlik bilan bu vaziyatdan mana chiqdik. Xudo xolasa keyingi yilchiliklar ham bizada oldimizda mana shu birdamlik kuchimiz bo'lsa hech qanday qiyinchilik tug'dirmaydi. Rahmat kattagon. Albatta, mana shu kunlarda Toshkent shahar jamoat transportiga rahbariyatiga men kattagon rahmat demoqchiman. Zo'r ishlar. Shaxsan o'zim avtobus metroda ishga qatnadim. Ko'rdim, bildim. Shuning uchun aytmoqchiman, 5 bahoga ishlashdi, gap bo'lishi mumkin emas. Va hozir ekranga e'tibor qaratmoqchimiz, bitta rolikimiz bor. Minus darajadagi sovuq va qor. Bundan kimlarda zaqlanishi mumkin, ammo shunday sovuq kunlarda mashaqqat bilan mehnat qilayotganlar bor. Bu haqda odamlar fikr bilan o'rtoqlashamiz. Shu obodonlashtirishlarga rahmat hammasiga, yaxshi ishlayapti. Gay xodimlarim yaxshi ishlayapti. Hammasi chorrahalarda mana hozir ham ishlab turibdi, ko'rib turibsiz. Yaxshi emas. Ishchilar xodimlari bu yaxshi bajardi vazifasini. Men o'zim uyda o'tiradigan odamman. Olimpiyada yashaymiz. Endi uncha-muncha nimalar bo'lib qoldi, yaxlashlar bo'ldi, svetlar o'chdi, yondi. Hozir joyiga tushyapti shekilli. Endi hamma sohalar kecha osh ulashishdi. Rahmat. Endi bitta maqsadim bitta. Ilohim yurtimiz tinch bo'lsin, urush bo'lmasin. Bir-birda norimiz bo'lsin, bir piyola doq suvimiz bo'lsin, tinchlik bo'lsin. Ha, svet elektrosetda aytaman-da, bir yaqinda uchib qoldi haqiqatdan, bir qutulurdi, bir 2 soatdagi yoqib berdi, ishlab yotdi, hech qanaqa e'tirozim yo'q. Obodonlashtirishda ham, jamiki mashaqa ishlarda jonbozlik ko'rsatishyapti aholi qiynalmasligi uchun. Hammasi yaxshi bo'lsa, aholi qiynalmasin. Yerlarda yiqilib, kampirlar o'zini o'zi to'dalab yursin. Va hokazo shunga o'xshagan ishlarni ko'pini bajarishyapti. Rahmat. Bugun ko'rsatuvimiz aynan anomal sovuq havo sharoitida soha vakillari haqida gaplashdik. Ularni qilgan ishlarini ozgina bo'lsa ham sizlarga ko'rsatishga harakat qildik. Islomshunos olim domlamiz Absamat akam bir chiroyli yakun yasa bersangiz xulosa. Bismillahirrohmanirrohim. Avvalambor assalomu alaykum. Bugunni qahramonlari deymanda bu shak shubhasiz. Anomal sovuq, anomal issiq deymiz. Umuman favqulodda vaziyatlar bu aslida Allohni bandasiga bergan sinovlari. Avvalo barcha bandalariga, qolaversa mutasaddilarga, elektr, gaz xodimlariga, ichki ishlar, Milliy gvardiya xodimlariga sinov. Sinovni ortida ikkita yo'l turadi-da Muzaffarbek. Bu sinovdan banda yo mukofot, ajr oladi yoki gunohga botadi. Lekin bizning millatimizda ajrga ishtiyoqmandlar nihoyatda ko'p. Payg'ambarimiz Rasuli Akram sallallohu alayhi va sallam bir hadis shariflarida aytadilarki, musulmon musulmonning birodari. U birodariga zarar yetkazmaydi. Uni tashlab ham qo'ymaydi. Uni hojatini chiqaradi. O'shanda Alloh hojatini chiqarganni hojatini chiqarar ekan. Uni mushkulini oson qilganda Alloh ertaga oxiratda o'sha bandani ham bir mushkulini oson qilib qo'yar ekan. Savobga daxldor bo'lgan, umri savobda o'tayotgan insonlar bugun mana qarshimizda. Haqiqatan ham sinovdan o'tdik, o'tayapmiz. Bu bardoshli xalqimiz har doim chiroyli o'tgan.
fırsattan faydalanıp tunukun uxlamasdan o'sha sovuqlarda boya aytdilar ukam qo'llari yaxlab qolgan qo'llari yaxlab qolgan o'sha bir kishini mushkulini oson qilish borasida mehnat qilgan barcha mana shu bizning millatdoshlarimizga qadrdorlarimga ta'zimdaman kattakon rahmat deyman va Allohdan duo qilamanki bularni qilayotgan ishlarini ajru savoblarini yanada ko'paytirib Allohim bularga mukofotini o'zi bersin. Allohdan o'zidan mukofotini so'rab qolamiz. Salomat bo'linglar, omon bo'linglar. Farzandlaringizni, oilalaringizni faqat baxt va kamoli, yaxshi kunlarni ko'rish hammalaringizga nasib etsin. Rahmat. Azizlar, yurakdan gapamiz ko'rsatuvining bu navbatdagi soni edi. Biz sizlarga taqdim etgan lavhalarimiz, mehmonlarimiz bu millionlab yurtdoshlarimizning ichidan bir ozginagina sizlarga ibrat bo'lsin deb taqdim etdik. Bunaqalar juda ham ko'p, lekin biz mana shu insonlarga har doim kattakon rahmat deymiz. Bugun yurakdan gaplashdik. Kelasi safar ham gaplashamiz. Sog' bo'ling.